Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar. Biz bugungi videoda yangi va bo'shli telefon narxlarini sizlarga tanishtirib o'tamiz. Hozirda Andijon viloyati Shahrixon shahridagi Makron tepasida yangi Mobil City telefonlar do'konidamiz. Ya'ni 4-chi telefonlar do'konida. Uka hormang. Keling. Charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Shu telefonlar haqida ozgina ma'lumot bera olasizmi? Narxlari qanaqa, pamitlari qanaqa bo'libdi? Misol uchun mana A03 dan boshlasak. A03 1 million 70 ming 32 dan. Ana yonidagisi qanaqa? A03 ko'ra 1 million 270 ming xotirasi 32 dalik. 12 emas. 1 million 850 ming 67 dalik. 32 emas. 128 dalik. Xo'p, azizlar, bu yerda mana telefonlardan tashqari barcha turdagi aksessuarlar bor. Albatta, kanalimiz nomidan murojaat qilib xarid qilsanglar, maxsus chegirmalar o'tib berishadi. Ya'ni bu taraflarini bir qator ko'rsatib qo'ysak, mana qanaqa aksessuar kerak bo'lsa, barcha turdagisidan bemalol topishinglar mumkin. Uka, kanaldan xaridor chiqib qolsa, dastavkalarimiz bormi? Qayergacha yetkazib berasizlar? Andijon, Shahrixon, Vodiy, Toshkent qayergacha? Andijon bo'ylab dastavka qilib berasizlar. Mana imkoniyat qadar o'zingizlar kelib, ko'zingizlar bilan ko'rib, tanlab olganingizga yetmaydi. Demak, e'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Doimo salomat bo'ling. Uka, rahmat. Salomat bo'ling.